Hamma bo'lgan voqealar uchun sendan uzr so'rayman. Asosiysi nimalar bo'lganini o'zing yaxshilab tushunmagan bo'lsang bo'ldi. Agar hamma gap Turkiya safariga borib kelganimizda bo'lsa, shuni bilib qo'ying. Men o'z kasbim sevganim uchun ish yuzasidan bordim. Boshqa gap so'zga o'rin yo'q. Tez yetib kel. Anova yoningdagi dumingni tashlab kelgin. Senga ish bor. Balki men va dadam ham soyaga o'ralashib senga e'tibor bermagandirmiz. Qayerda edingiz opa? Nega kechqurun kelmadingiz? Ertalabdan boshim ortma. Men ha, Ramizdan sizga xabar olib keldim. Voy bolam, rostdanmi? Rostdan buvijon, rostdan. Voy o'zim o'rgilay tillaringdan o'rgilay bolam. Hozir, hozir buvijon. Nima debdi bu? Mana, ko'ring. Assalomu alaykum buvijon. Voy. Ramziddin-ku? Ramziddin buvijon, Ramziddin. Yig'layotgan bo'lsangiz kerak. Yig'layapman. Yig'lamang. Yig'layapman. Ko'zlaringizni yoshlarding. Xo'p. Endi jilmayamiz. Xo'p. Ana. Ko'rdingizmi? Sizga jilmayish yarashadi. Voy bolam. Doimo kulib yuring buvijon. Voy o'zim o'rgilay, buni qara. Ha. Sizga aytmasdan ketganim uchun meni kechiring buvijon. Quloq sol bolam. Aytganimda baribir meni jo'natmagan bo'lardingiz. Hech qachon jo'natmagan bo'lardim. Hammasi zo'r bo'ladi buvijon. Sizni hajga olib boraman. Eshityapsizmi? Hamma orzularimizga erishamiz. Ha. Aytgancha doston sizdan xabardor bo'lib turadi. Xo'p, xo'p. O'zingizni ehtiyot qiling buvijon. Sog' bo'ling. Voy bolam, bo'ldimi? Voy. Voy. Buvijon. A, tugab qoldi-yu bu. U shuni jo'natibdi. Voy. Endi ko'nglingiz xotirjam bo'ldimi? Rahmat. Aytdim-ku sizdan xavotir olmang deb. U yaxshi yuribdi. Rahmat. Voy buvijonim ey. Ozib qoptim, a? Ko'zingizga shunaqa ko'ringan. Ey bolam. Mendan hech qachon ajramagandi-da bu bolam. Yana bitta qo'y ber, bitta ko'ray bolam, a? Hali buvijonni ko'p ko'rasiz. Hali u yerdan o'zi keladi-ku. Didorga to'yib olasiz. O'zim o'rgilay, sendan ne bo'ladi? Haligi buva. Xo'p. Ramziddinni yaxshi ko'rgandek, meni ham yaxshi ko'rasizmi? Voy. Bu nima degani? Albatta yaxshi ko'raman. Ikkalangni ham ikkala ko'zim bilan yaxshi ko'raman. Birda yaxshi ko'raman. Sizlarni yomon ko'rib bo'ladim, o'zim o'rgilay sendan. Seni ham yaxshi ko'raman. Ramziddinni ham yaxshi ko'raman. Ikkalangni ham birda yaxshi ko'raman. Bolajonim. O'zim o'rgilay. Ha. Dostonjon, Ramzonda o'rtog'im yaxshi ko'radigan ovqatni qilib qo'ygandim. U moshxo'rdani yaxshi ko'rardi. Qatalab ichdi. Buvijon, moshxo'rdani men ham yaxshi ko'raman. Sen ham yaxshi ko'rasan. Bilgani moshxo'rda qilibman. Qatalab ichib olardi. Yana borim buvijon derdi. Qayta-qayta qo'yib beradim, bola. Yur, senga ham qo'yib beraman. Men ham ichmay o'tirgandim. Birgalashib ichamiz. Men bilan ichasanmi? Albatta buvijon. Yur, qaynab qana, ichib olasan. Yur apa bola. Onang o'rgilsa bola. Sinovlaringizni sog'inganman. Ko'tar. Qachon biz ham odamga o'xshab yasharkanmiz. Har bir kunimiz qo'rquvda, har bir kunimiz xatarda. U yoqdan bu yoqqa qoch,
Bu yoktan yoka koç. Kaçan ki bana şu işlerimizi tüketsek, hamasını yığıştırıp hayatımızı noldan başlasak, ana uşanda yakışı buladı. Şükürler de kümülüm kaş. Hüddü numadır buluyordun ki okşaydı. Numa buldu tünçlik mi? O'zim ham bilmayman. Iltimos, o'zingizni ehtiyot qiling. Bu dunyoda hech bir ish odamni joniga arzimaydi. Bahanga qo'ng'iroq qilish kerak. Tezroq bo'l. Bahan, ish pishdi. Yigit qolamizda. Biror muammo chiqmadimi? Yo'q. Hammasi liq ko'chdi. Telefonini olib o'chirib qo'y. Tushundim, tushundim. Qara yaxshilab hech narsasi qolmasin. O'zimizda qarash yo'qmi? Boyla. Boyib ketamiz, shoh. Ay. Qayerdasan? Ko'tar, ko'tar. Soat 12 bo'ldi. Qayerlarda yuribsan, Shahriyor? Uf. O'sinchi telefonni. Nimaga olmayapsan telefonni? Alo, Sardor. Yaşımsan? Shahriyor yoningda emasmi? Uf. Ko'nglim g'ash, uyga kelmadi. Telefoniga ham javob bermayapti. Shunday qil, iltimos qo'rqib ketyapman. Ey xudoim. Ey xudo. Boy vacha uyg'on. Qayerdaman? Meg'ira. Tanayapsan buni? Ha? Eslab qolaman deganmidim? Amaras? O'zi bir zarbali joning bor ekan-u, sakrashinga olaman. Shu ham zarba bo'ptimi? Qo'lim nech var? Erkakcha zarba qanaqa bo'lishini ko'rsataman. Ne qara, ey. Qayerda ekanligingni bilyapsanmi o'zi? Qayerdaman? Kimsan o'zi? Tez orada bilib olasan. Sen jahannamdasan. Sote. Qo'y var. Iflos. Qo'y var. Kim var?
Jamol, Jamol. Jinoiy to'da. Bir nechta jinoyatlar. Nahotki ichkaridan shularni o'rganib chiqqan bo'lsang-a. Nafsing seni boshingni yiydi deb aytgandim-a? Sen kulganding. Men hali ham shu fikrimda turibman. Sardor aka, tinchlikmi? Sizga nimadir bo'ldimi? Sardor aka? Uzr Zuhra. Uzr. Xayolingiz o'zingizda emas, tinchlikmi? Ha, tinchlik. Sirli odamlarni juda yomon ko'raman-da. Bilasizmi? Kechadan beri bir do'stim yo'q. Qayergadir yo'qolib qoldi. Tuni bo'yi uxlamasdan qidirib chiqdik. Shunga biroz charchadim shekilli. Uzr Zuhra. Voy. Eshushi joydami deb chiqilib? Ha, albatta. Qiziq. Unda qanaq qilib yo'qolib qolish mumkin? Kap-katta odam. Bilmadim. Hozir. Alo? Sardor. Labi opa? Tez uyga kelib keta olmaysanmi? Aha. Xo'p, hozir yetib boraman. Zuhra, men ketishim kerak. Do'stimning opasi qo'ng'iroq qilyapti. Faqat xafa bo'lmang, xo'p? A, yo'g'a. Nega xafa bo'laman? Biror yangilik borga o'xshaydi. Sizni kuzatib qo'yaman, yuring. O'zim yetib olaman. Yura qoling. Qo'ng'irog'ingni kutayotgandim. Meni o'ylab ko'rdim. Xo'sh. Siz bilan ishlamoqchi emasman. Birinchidan, men erkin odam. Ikkinchidan, kimnidir buyrug'ini bajarib ishlaganimda anov itni oldida bo'lardi. Uchinchidan, men bilan ishlab hech narsaga erisha olmaysiz. Faqatgina boshingizga balo bo'ladi. Yaxshisi, paxanni o'zingiz bir yoqli qiling. Men sizga yordam berib turaman. Lekin o'zim xohlagan vaqt. Nima ham derdim? Qaroringni hurmat qilaman. Yaxshi, ma'lumotlarni olish arafasidasiz. Uzoq kuttirmayman. Xayr. Nimaga ko'tarmayaptilar? Nimaga telefoningizni olmayapsiz? Xavotir olaman. Qaytib qo'ng'iroq qilaring. Samira? Qizlarga ham qiyin bo'lsa kerak-a? Bu gapingizni qanaqa ma'noda tushunish kerak? Masalan, sizlar sevasizlar, to'g'rimi? Xo'p. Lekin hech kimga oshkor eta olmaysizlar. Gap so'zdan qo'rqasizlar. Sevgi izhor etilishi faqat so'z bilan bo'ladi deb kim aytdi sizga?
qizlar sevgisini so'z bilanmas, xat-harakati bilan amalga oshirishi go'zal deb o'ylayman. Shu men tomon biror xat-harakatni sezmaganim uchun senga shu savolni berdim-da. Sizni sevmaganimdan keyin qanaqa qilib siz tomonga harakat qilishim mumkin? Tushunmadim. Qo'rqitvording. Xo'sh. Mendan nima istaysan? Hali bilib olasan. Nima xohlashim? Namun chichaynalding. Erkakmisan o'zi? Turishing erkakka o'xshaydi. Chaynalishing ayollar. Ey maras. Mudoga o'tmaysanmi tez-tez? Eshitaman shoh. Hop. Maras. Shohruh. O'ldiraman. Iflos. Xo'sh. Opasi bilan yaxshilab gaplash. Nima deyishi bilasan, a? Agar kimgadir biron nima deydigan bo'lsa, kesani faqat o'ligini ko'radi. Shundaymi? Ko'rishamiz. Agar opamga bir nima bo'lsa, seni o'ldiraman. Shundaymi? O'lasan. Ne qaray? O'zing qanaqa ahvoldasan-u? Gapirayotgan gapingni qara. Undan ko'ra o'zingni o'yla. Senga o'xshagan otasini erkak toylari shunaqa faqat gapga o'qigan bo'ladi? Erki. Shahriyor, qayerdasan? Qayerdasan? Nega meni qo'rqityapsan? Tinchlik bo'lsa-da ishqilib, tinchlik bo'lsa. Ey Xudoyim. Alo. Eshitaman. Siz bilan Shahriyor masalasida gaplashib olishim kerak. Shahriyor? Nima bo'ldi unga? Qayerda u? Gapiring, gapiring. O'zingiz bosib oling. Gap shundaki, ukangiz qumor o'ynab katta pulga tushdi. Adashmasam, oldingi 50 ming qarzini ham siz to'lagandingiz. U mana shu pulni sizga qaytarish uchun yana qumor o'ynadi. 100 ming dollar yutqazdi. Nima? Hozir o'garuvdi. Agar to'lamasangiz, boshqa ko'rmaysiz. Qandaydir 100 ming dollarni deb ukangizdan kechmasangiz kerak. Ketsa, boydan ketibdi-da. Ko'pni ko'rgan ayolga o'xshaysiz. Menimcha nima qilishni sizga o'rgatmasa ham bo'ladi. Siz bilan bog'lanamiz. Haytgancha, yana qo'rquvsizda kimlargadir yozib, xabar berib o'tirmang. Ukingiz xafosizda qoladi. Salomat bo'ling. Alo. Alo. Ey Xudo. Shahriyor. Muhabbat Shavkatovna.
Opa, tinchlikmi? Sizga nima bo'ldi? Nima gap o'zi? Oling, suv iching. Tinchlikmi, opa? Shahriyordan biror xabar bormi, opa? Men hamma tanishlarimga qo'ng'iroq qilib chiqdim. Afsuski, xabar yo'q. Sardor, menga faqat to'g'risini aytdi. Tushunmadim. Va'da berasam? Xo'p, xo'p, gapiring. Sen Shahriyorni eng yaqin do'stisan. Aytchi. Ha. U qimor o'ynarmidi? Nega jimsan? Va'da berding, gapir. Opa. Gohgohida o'ynab turardi, lekin to'g'risi, oxirgi paytlar u bilan aloqamiz uncha yaxshi emas. Shunga bilmayman, opa. Men hech nima deya olmayman. Shahriya topildi. Nima? Qayerda ekan? Qimor o'ynab katta pulga tushibdi. Hozir garovda ekan. Buni aniqlash kerak, opa. Bunaqa paytda hamma gapga ham ishonish kerak emas. Xo'p, garovda ekan. U bilan bog'lanib gaplashish iloji bo'lsa kerak? Bilmadim. Menga shart qo'yishdi. Nima deb? Qo'ng'iroq qilib bog'lanamiz deyishdi. Shunday ekan, uchdan boshqa choramiz yo'q. Shahriyor. Opa, siz ko'p siqilmang. Oling, suv iching. Shahriyor. Bo'ldi, opa, o'zingiz bosing, iltimos. Bir gap bo'lar. Kuyma, iltimos. Bo'ldi, opa, o'zingiz bosing. Hammasi yaxshi bo'ladi hali, iltimos. Tinchlaning. Nimalar qilib qo'ydim, Shahriyor? Opa, hammaga ham ishonish kerak emas. Bitta telefon edim, shu ahvolga tushdingizmi? Iltimos, o'zingizni qo'lga oling. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Boyvachcha. Yaxshimisan? Shohroh iflos. Men sen do'stim deb yurardim. Hech kim ishonmasa ham, senga ishonardim. Iflos ekansan. Ey, ishonmagan do'stingga somon tiqar postingga, eshitganmisan? Tushundingmi? Sen ko'p gapirmagan erki. Umiriz. Umayg'iri. Og'zingga ko'p erk berib yubormadingmi? Sanda keladi do'st nima qilsin? Otasini puliga mazza qilib yashab yuradiganlarda do'st nima qilsin? Senlar bizlar uchun tayyor o'ljasanlar. Pulni qayerdan kelib qayerga ketayotganini bilmagan odam do'stni farqini qayerdan bilsin? Pulingga ishonib, kerak bo'lsa hamma narsani sotib olmoqchi bo'lasan. Kerak bo'lsa do'stni ham, uni yaqinlarini ham. Bolani qo'rqitib yubording-ku? Boy vachcha. Chaqirtirgan ekansiz. Umar, senga jiddiy topshiriq bor. Eshitaman. Men uchun o'zingni olov ichiga tashlay olasanmi? Aziz aka, men sizga oldin ham aytganman. Siz uchun o'limga ham tayyorman. Hmm.
Meni bir dostum bor. U menga juda ham qadrdon. Lekin shu odam hozir bir jinoiy to'daning boshlig'i. Meni vazifam uni bu yo'ldan qaytarish. Qisqa qilib aytganda uni yo'qotish. Albatta o'ldirish emas. Guruhini yo'q qilish. Seni vazifang ham xuddi shundan iborat. Uning ishonchlaridan bo'lib olib aytgan ishlarini bajarishing kerak. Qo'lingdan keladimi? Siz buyuring. Natijasini men ko'rsataman. Unda juda yaxshi. Sen uchun maxsus reja tuzgunimcha hozircha kutib tur. O'zim xabar beraman. Xo'p. Ketishing mumkin. Yaplashi. Shahriyor. Opa yaxshimisiz? Men yaxshiman, o'zing yaxshimisan? O'zim opa. Nega o'zing buncha holsiz? Ey menga qara, nami cho'silasa, maqsad ko'tmaysanmi? Ularning gapiga ishonmang. Bular sizni aldayapti. Nima deyapti? Ey, yig'ishtir kalom shurvayni, tezroq maqsad ko'tmaysanmi? Bo'chirim uni. Shahriyor. Shahriyor. Nima dedi opa? Qo'yib qo'ydi. Kim gaplashdi o'zimi? Nima deyapti opa, gapirsiz-chi? Opa, iltimos, meni ham xavotirga qo'ymang, nima deyapti? Eshitaman. Sen yana kim bo'lding? Dostum ha. Xullas, dosti uchun 100 ming dollar to'laysan. Bu uni o'tkazgan puli. Senlik 3 kun muhla. Agar shu vaqt ichida pulni topib kelmasalaring, bu yerdan faqat uni o'ligi chiqadi. 3 kundan keyin qo'ng'iroq qilaman. Tamom. Nima deyapti? Gapirsang-chi, nima dedi? Kecha ettim yaxshi, bugun esa yomon. Qoldim maroqsatda, aytdorman begumon. Atrofimda hech kim qolmadi qarasam. Endi bilmam, qaysi yo'lga yarasam. Adashib ketdim, chalkashib ketdim. Hayotning mingdan bir tuzog'iga tushdim. Endi qaysi manzil men uchun to'g'ri yo'l? Kecha shodon edim, bugun esa ham. Nega bugun hayronsan, hayot o'zi shunaqa. Bugun uchasan baland, ertaga hech vaqt pastdan. Senga qul bo'lib, bir kun bo'lar san'atkor. Soyalar tomonga ketding.